Men shu yerdaman. Ko'zingizni oching. Men keldim. Iltimos, ko'zingizni oching. Oh. Voy. O'zimiz o'ynab turib, o'zimizda мурашки to'plashmasak. Arzon aka. Seni unutaman, hali shoshmay tur. Arzon aka. Arzon aka. Arzon aka. Kadrni qaragin. Vah. Ko'ryapsizlarmi, nima? Samo, Ha. sen bu yerda nima qilyapsan? Ketaman. Iltimos. YouTube'da Aktam akam prodyuserimiz, ijrochi prodyuserimiz. Shuhrat akam, Shuhrat Salomov rejissyorimiz. Tanishtirish shart emas, butun dunyo biladi. Voy! Mana bu bolani bilasizlarmi? Lekin o'sha Bu bola hozir. Hali tushmadingiz a? Yo tushdingizmi o'sha efirda? Shuncha joyini qo'yib bitta ko'raylik. Zo'r ijod.